Ana endi misollarda ko'rib chiqamiz, mashqlarni bajaramiz. Exercise. 161. Look at the pictures and answer the questions. Use in and on. Demak, rasmlarga qarang va savollarga javob bering. The kitchen, oshxonada ish qilyapti. The box, quti, qutining ichida turibdi. Demak, oyoq kiyimlar the box. Quti bu ham faqat qutining ustida, yuzasida turib turuvchi. The wall, devor, devorda ustida, yuza qismida turibdi. At the bus stop. Demak, mana bu so'zlarni oldi qaysi prepozitsiyalar keladi? In keladimi, at keladimi, on keladimi? Endi ushbu rasmlarni ko'rib chiqqan holatda mana bu yerda savollarga javob berasiz. Where is he? Birinchi rasmda zarchdayapti. U qayerda? U qayerda? U oshxonada. Demak, the kitchen deb qo'ygan. Siz endi mana shu the kitchen da oldan birorta mos yo inni, yo atni, yo onni qo'yib javob berasiz. Kitobda o'z javob berib qo'ygan. Demak, in the kitchen oshxonada. Where are the shoes? Where are the shoes? Oyoq kiyimlar qayerda? Oyoq kiyimlar qutining ichida turibdi. Demak, the box. Qutining ichida bo'lgan ekan. Nima deb yozasiz? In the box. Qutining ichida. Xuddi shunday tarzda qolgan gaplarni ham to'ldirib chiqasiz. 162. Right in at on. Demak, bu yerda in at on prepozitsiyalarini qo'yib chiqarsiz. Don't sit on the grass. It's wet. O'tloqni suv o'tirma, u nam. Demak, ustiga bo'lgandan keyin o'tloqni ichi bo'lmaydi, usti bo'ladi. Ustiga o'tirlar, demak, on prepozitsiyasini qo'yiladi. What do you have? Nima bor? Your bag. Sumkangizda. Shunda sumkangizni o'sha qisqilayotgan narsa sumkangizda ichida bo'ladi. İçide bo'lgani uchun so'ralyapti. Demak, sumkangiz ichida nima bor? In your bag. Xuddi shunday holatda gapni tarjima qilib, agar tarjima to'g'ri tarjima qilsangiz, qaysi prepozitsiyani qo'yilishi kerakligi aniq ko'rinib qoladi. To'g'ri tarjima qilib, demak, prepozitsiyalarni qo'yib chiqasiz. Va bu mashqlarni qanday bajardingiz? To'g'ri yoki noto'g'riligini har doimgidek kitobning so'nggi varog'iga tushamiz. 106-unitda javoblarni qidiramiz. Qani qanchalik biz to'g'ri bajaribmiz, qanchalik mavzuni to'g'ri tushunibmiz. Mana ko'rib turganingizdek, 2-sahifa kitobning 307-sahifasida 106-unitda javoblar bor ekan. 106-1 mana in the box, on the box. 106-2 mana shunday qilib javoblarni solishtirib tekshirib chiqasiz. Agarda mavzu yuzasidan sizda savollar bo'lsa, marhamat qilib kommentda o'z izohlaringizni qoldiring. Inshaalloh tushuntirib beraman. Keyingi darslarda ko'rishguncha.